assalomu alaykum. O'tgan safar Turkiyaning Kastamonu shahri haqida video qilgan edik. Bu safar esda qolgan yana bitta shahar haqida gapirib o'tmoqchiman. Sinop shahri. Balki eshitganlar bordir, balki borganlar bordir. Sinop juda kichkina shahar. Yaqin 200 mingga yaqin aholi yashayotgan. O'zi juda kichkina shahar aytganimdek. Lekin juda rivojlangan. Istanbuldan, Anqaradan, Izmirdan uzoq bo'lishiga qaramay, juda ham yaxshi rivojlangan shaharlardan bittasi. Asosiysi toza, tinch, xavfsiz, aql bilan qurilgan shaharlardan bittasi deyishim mumkin. Sinop Qora dengiz sohillarida joylashgan. Qora dengizni eng shimoliy qismida joylashgan desak bo'ladi. Sinopni yana bitta o'ziga xos jihati bor. Turkiyaning sharqqa qaragan yagona sohili Sinop shahriga to'g'ri keladi. Ya'ni o'zi Turkiyaning uchta tarafi dengiz bilan qoplangan, shimol, janub va g'arb tarafdan dengiz bilan qoplangan, lekin sharqqa qaragan sohili yo'q. Faqat Sinopda bor. Sohili juda kichkina bo'lsa ham bor va shuning jihati bilan tabiati o'ziga xos. Bundan tashqari Sinop aytganimizdek Qora dengiz bo'yida joylashgani uchun juda ham yashil, doimiy ravishda ham yashil bo'lib turadigan shaharlardan bittasi. Sinopni ko'pchilik biladi Turkiyada, Istanbulda, Anqarada juda yaxshi bilishadi. Ko'pchilik borgan va Sinopdan juda katta rahbar lavozimlarda taniqli kishilar yetishib chiqqan, lekin Sinopni yana bitta mashhur qiladigan jihati bor. Sinopda bir qamoqxona muzeyga aylantirilgan. Bu qamoqxona haqida gapiradigan bo'lsak, juda eski qamoqxona, 1887-yilda qurilgan ekan va 100 yil davomida u yerda turli xil ayblovlar bilan qamalgan mahbuslar, ayniqsa siyosiy mahbuslar jazoni o'tashgan. Turkiyada mashhur shoir va yozuvchi Sabahattin Ali ham shu qamoqxonada vaqtini o'tkazgan, jazosini o'tagan va shu qamoqxonada yozgan asarlari keyinchalik juda ham mashhur bo'lib ketgan. Shuni ham aytib o'tish kerak, bu qamoqxona toshdan qilingan. 1999-yil qamoqxona tugatilib, ya'ni yaroqsiz holga kelgandan keyin tugatilib, buzib tashlanmagan, o'rniga boshqa bir bino qurilmagan, muzeyga aylantirish fikri bilan chiqishgan va bu juda ham to'g'ri qaror bo'lgan deb bilaman. Hozirda muzey va bu muzeyga Sinopga kelgan har bitta turist, har bitta inson albatta bu muzeyni ko'rmasdan ketishi qiyin bo'lsa kerak. Muzey juda ham ajoyib, toshdan qilingan bino va o'sha qamoqxonadagi 2000-yilgacha qanday holatda bo'lgan bo'lsa, xuddi shu asl holat saqlanib qolgan va o'sha qamoqxonada muhitni ko'rish uchun juda yaxshi muzey tashkil qilingan. Biz ham borgandik 2019-yilda va shu qamoqxonadagi holatlarni ko'rgandik. Aslida Amerikada shunaqa tajriba borligini eshitgandim, ko'rgandim. Ya'ni qamoqxonalarni muzeyga aylantirish va Turkiyada ham shunday ahvolda bir qaror qilishgan. O'sha muzeyda qamoqxonada yashash sharoiti, umuman mahbuslarning holati haqida umumiy tasavvur paydo qilishi mumkin. Sabahattin Ali, o'sha yozgan aytganim turk shoiri va yozuvchisi, o'sha qamoqxonada yozgan satrlardan bittasida shunday degan ekan, men o'qidim. Qamoqxonada qamoqxona dengizga yaqin bo'lganligi uchun derazalardan dengizning shovqini, to'lqinlarning shovqini, umuman sohilga kelib urilishi kabi tovushlar eshitilib turadi va inson ozodlikning qadrini yana bir marta his qiladi va tezroq shu ozodlikka chiqish uchun intiladi degan ekan. Haqiqatan ham sohil bo'yida qamoqda o'tirish eng og'ir jazo bo'lsa kerak, hammani bunaqa jazolardan o'zi asrasin deb qolamiz. Yana shuni ham aytish kerak, Sinop antik davrga oid topilmalar bilan ham mashhur. O'zi Turkiyaning ko'p shaharlari, ayniqsa o'sha Qora dengiz bo'yidagi shaharlar antik davrdagi topilmalar bilan mashhur va u yerda hozir ham muzey bor. Sinop shahridan, Sinop viloyatidan topilgan topilmalar o'sha muzeyga qo'yilgan va juda katta muzey, kichkina shahar bo'lishiga qaramasdan. Yana shuni ham aytib o'tish kerak, Sinopdagi uylar Istanbuldagi uylar narxi bilan bir xil ekan. Ya'ni
o'zi kichkina shahar, ishlab chiqarish unaqa rivojlanmagan bo'lsa ham juda qimmat turar ekan. Nimaga? Chunki yaxshi rivojlangan shahar va ko'pchilik Istanbulda yoki boshqa shaharda yashasa ham o'zini vatani bo'lgan Sinopda uy joyi bo'lishini xohlaydi va shuning uchun hech qachon uy joyini tark etishni xohlamaydi, sotmaydi. Yashamasa ham olib qo'yadi pensiyaga chiqqandan keyin yashash uchun maqsadida. Sinopda bir paytlar Amerikaning harbiy bazasi bo'lgan va shu bazaning sharofati bilan desak to'g'ri bo'ladimi yo'q bilmadim. Lekin shu bazani sharofati bilan shahar ancha rivojlangan, shaharda xizmat ko'rsatish va ko'rinishlari katta shaharlardan hech ham qolishmaydi. Ayniqsa sohil bo'yida yursangiz juda esda qoladigan, juda unutilmaydigan bir manzaraga guvoh bo'lasiz. Agar Turkiyaga yo'lingiz tushsa va qaysi shaharga borish haqida o'ylab qolsangiz, albatta Sinopga borishni tavsiya qilgan bo'lardim. O'zim ham yana bir marta Sinopga borishni xohlayman va nasib qilsa yaqin vaqtlarda bu Sinop safarini ham o'ylab ko'rishga harakat qilaman. Sinopda yana shuni aytib o'tish kerak. Sinop o'zi Turkiyada bizning chuchvaraga o'xshagan yegulikni manta deb aytishadi va mantani ko'rinishi biznikidan farq qiladi. Chuchvaraga o'xshasa ham farq qiladi, lekin Sinopda qilinadigan o'sha manta yoki o'zbekcha aytganda chuchvara bizniki bilan bir xil. Endi ta'mini bilmadim, chunki 2019-yil borganimizda yana roza oyiga to'g'ri kelgandi va shuning uchun yeyish nasib qilmagan edi. Lekin Istanbulda, Anqarada va boshqa shaharlarda Sinop mantisi desa biladiganlar ko'pchilikni tashkil qilar ekan. Shuning uchun agar Sinopga yo'lingiz tushsa va o'sha sohil bo'yidagi Tezanin yeri nomli kafega kirib, o'sha yerda Sinop mantisi yoki Sinop chuchvarasini tatib ko'rishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Agar borganlar bo'lsa, kommentariyada fikrini va xotiralarini yozib qoldirsa xursand bo'lamiz. Salomat bo'linglar.